Assalomu alaykum. Gibrid ishqibozlari. Bo'g'ozni zo'rini olaman, pachkasini olaman, kattasini olaman. O'zim sigir qilib olaman deydiganlar bormi? Birinchi tug'ishga dehqondan akalar. O'sha keyinroq qolavering. O'ta original variant akalar. O'ta baho bo'ldi, to'xtang. Asha optoga ushlab turingda, men mayog'ida turib turib syomka qilaman. Toza pachka akalar. Sakkiz oyligiga to'lgan akalar. Bir oy nari berida tug'adi. Qaytaravering baqa. Uy biladi. Efla olmayaptimi? Bitta joyga baylasangiz turmaydi. Asha optoda jinda o'sha endi. Pastga tushib ketmasin, bu yoqqa tushuring. Mana akalar. To'xtatib rasmga olamiz. Qo'yiladi, sotiladi dehqondan akalar.